Assalomu alaykum. Tabiat ne'mati kanaliga xush kelibsiz. Bugungi mavzuyimiz husnbuzarlar haqida bo'ladi. Yaqinda bir hamyurtimiz savoliga javob tariqasida video tayyorladim. Bu video husnbuzarlarning kelib chiqish sabablari va ularni yo'qotish usullari haqida bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ring. Siz uchun ham foydali tavsiyalar beramiz. Husnbuzar toshishi har qanday yoshda duch kelish mumkin bo'lgan jiddiy muammo. Tibbiyotning turli sohalaridagi mutaxassislar ugri paydo bo'lish sabablari haqidagi savolga bitta aniq javob yo'qligini ta'kidlashadi. Biroq aynan bu noxushlikni keltirib chiqargan sababga ko'ra davolash usuli tanlanadi. Yuzda husnbuzarlar paydo bo'lishi sabablari. Agar sizda husnbuzar paydo bo'lsa yoki umuman butun yuz yallig'lanish bilan qoplangan bo'lsa, bu quyidagilarni anglatishi mumkin. Birinchisi, noto'g'ri ovqatlanish yoki oshqozon ichak trakti faoliyatida buzilishlar. Fast foodlarni, o'ta yog'li ovqatlarni iste'mol qilish, umuman ortiqcha ovqat yeb yuborish teri bilan bog'liq muammolarga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari, husnbuzar toshishi bu gastroenterologiyaga tashrif buyurish uchun o'rinli sababdir. Chunki u oshqozon yarasi, gastrit, xolestit yoki disbakteroz mavjudligini ko'rsatishi mumkin. Shifokorga tashrif buyurib, kerakli tahlillarni topshirish, ovqatlanish tartibini qayta ko'rib chiqish, ko'proq meva va sabzavotlar iste'mol qilish, un mahsulotlari, fast food, yarim tayyor mahsulotlarni cheklash, iloji boricha og'ir mahsulotlardan voz kechish, masalan, mayonez, dudlangan mahsulotlar, sosiskalar, kartoshkali fri va boshqalar. Ikkinchisi, terini noto'g'ri parvarish qilish. Teringiz turiga mos kelmaydigan kremlarni qo'llash, noto'g'ri tozalash va noto'g'ri pardoz qilish bularning barchasi yoqimsiz husnbuzar chiqishiga olib kelishi mumkin. Erkaklarda husnbuzar toshishi ba'zi soqol olish uchun ko'piklar tomonidan chaqirilgan bo'lishi ham mumkin. Nima qilish kerak degan savolga yuzni 2 marta ertalab va kechqurun tozalash tavsiya etiladi. Hech qachon dangasa bo'lmang va har doim yotishdan oldin pardozni yuvib tashlang. Teri turini aniqlash va tegishli parvarish mahsulotlarini tanlash uchun kosmetologga murojaat qiling yoki o'zingiz aniqlashga harakat qilib ko'ring. Yuz terisi yog'lilik darajasini aniqlash uchun ushbu amalni bajaring. Yuzingizni sovun bilan yuvib tashlang. 1,5 soatdan keyin teriga ingichka qog'oz qo'ying. Yuzingizni butun yuzasi bo'ylab yaxshilab bosing. Qog'ozni oling va unda nechta yog'li dog'lar mavjudligiga qarang. Agar yuzingiz yog'li teri bo'lsa, qog'ozni 5ta joyida dog' mavjud bo'ladi. Peshona, iyak, yanoq va burun sohasida. Agar teringiz normal yoki kombinativ bo'lsa, siz 3ta dog'larni ko'rasiz. Peshona, shuningdek, burun va iyak sohasida. Agar teri quruq bo'lsa, qog'oz toza qoladi. Uning yuzasida yog'li dog'lar bo'lmaydi. Uchinchisi, gormonal buzilishlar mavjud. Gormonal fonning buzilishi o'smirlik davrida va kattalikda husnbuzar bo'lishning eng keng tarqalgan sabablardan biri. Hayz vaqtida, homiladorlikdan so'ng yoki boshqa holatlar tufayli gormonal muvozanat o'zgarganda ayollar va qizlar husnbuzar toshishdan aziyat chekishlari mumkin. Nima qilish kerak degan savolga endokrinolog va ginekologga tashrif buyurib, gormonlar darajasiga tahlil topshirib ko'ring. Biroq, ba'zida muammoni ancha osonroq hal qilish mumkin. Ishonchli uy sharoitida tayyorlangan vositalardan foydalanish. Husnbuzarlarni ketqazish usullari. Uyda osongina foydalanishingiz mumkin bo'lgan quyidagi usullarga e'tibor bering. Husnbuzarlarni yo'q qilish uchun niqoblar. Birinchisi, kefirdan niqob. Kerak bo'ladi: 1 osh qoshiq kefir, 1 osh qoshiq suli yormasi, ozgina limon. Tayyorlanishi: kefir va oldindan blenderda maydalab olingan suli yormasini aralashtiring. 1 tomchi limon sharbatini qo'shing. Tayyor aralashmani 20 daqiqaga yuzga surting. Muolajani 1 oy davomida har kuni takrorlab turing. Ikkinchisi, asalga asoslangan niqob. Kerak bo'ladi: 2 choy qoshiq sifatli asal, 1ta tuxum sarig'i, limon sharbati. Tayyorlanishi: barcha masalliqlarni yaxshilab aralashtiring. Tayyor bo'lgach, yuzga surting va 10 daqiqa davomida qoldiring. 3-5ta muolaja yetarli bo'ladi. Uchinchisi, xo'jalik sovunidan niqob. Kerak bo'ladi: 1 bo'lak xo'jalik sovuni, 1 choy qoshiq mayda tuz. Tayyorlanishi: sovunni qirg'ichdan o'tkazib, biroz suv qo'shib ko'pirtiring.
hosil bo'lgan ko'pikni tuz bilan aralashtirib 30 daqiqa qo'llang. Keyin yuvib tashlang. Muolaja haftasiga 3 marta, 1 oy davomida bajaring. Bundan tashqari, husnbuzarlarga qarshi turli tindirmalardan lason sifatida foydalanish mumkin. Ular bilan yuz terisini kuniga 2 marta artish kerak. Husnbuzarlarni yo'qotish uchun eng samarali xalq vositasidan biri moychechak tindirmasi hisoblanadi. 1 choy qoshiq moychechakka 1 stakan qaynoq suv quyib, 30 daqiqa qoldiring va suzib oling. O'zining yallig'lanishga qarshi va tinchlantiruvchi xususiyatlari bilan ko'pchilikka tanish bo'lgan boshqa vosita aloe sharbati. Lasion uchun sof sharbatning o'zidan yoki suyultirilgandan foydalanish mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hayr, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sog'ligingiz o'z qo'lingizda.